Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Hozir sizlar bilan yo'naltirgichli svetoforlar haqida ma'lumot beraman. Mana mana bu svetoforlarni ko'ryapsizlarmi? Demak, mana mana bu yo'l chiziqlari va svetoforga asosan bitta transport vositalari harakatlanishadi. Mana svetofor, demak, nima doim ko'ryapsizlarmi? O'ng tomonga, demak, yashil yo'naltirgich yonib turibdi. Demak, o'ng tomonda yo'l har doim ochiq. O'ngga bemalol harakat qilib ketaverishadi transport vositalari haydovchilari. Endi mana bu transport vositalariga mana yo'naltirgichli svetofor, demak, faqat to'g'riga yo'naltiryapti. Demak, haqqa yurishadi. Bular faqat to'g'riga yurishadi. Chapga yoki orqaga qayilib olish, demak, qoida bo'yicha taqiqlanadi. Demak, hozir bu anariyo burchakda, demak, yana bitta svetofor. Demak, tepada bitta svetofor va chap tomonda yana bitta svetofor qo'llanilgan. Mana ko'ryapsizlarmi, qizil yonib turibdi. Mana. Bu ham yo'naltirgichli, demak, chapga yoki orqa qayrib olishni taqiqlaydi. Bu yerda transport vositasining haydovchilari mana shu svetoforga asosan nima qilishadi? Harakatlanishadi. Mana ko'ryapsizlar, o'ng tomondagilar faqat o'ngga yurishyapti. Demak, o'ng tomon har doim bitta ochiq bo'ladi. Bemalol harakatlanib ketishlari mumkin bo'ladi. Lekin oldindan nima qo'linglar, bilib olinglar. Demak, qayerga ketmoqchi bo'lganinglarni mana. Agarda mana ko'ryapsizlarmi? Oldindan kelayotgan haydovchilar o'zini nima qilyapti? O'ziga kerak bo'lgan bo'lakni egallayapti. Demak, o'ngga ketadiganlar har doim o'ng bo'lakni olib olishadi. Bemalol harakatlanib o'tib ketaverishadi. To'g'riga ketmoqchi bo'lganlar, demak, chaproq bo'laklarni egallashadi. Bu yerda yo'l chiziqlariga ham qaraladi. Mana ko'ryapsizlar, yo'l chiziqlari. Ko'ryaptimi? Mana yo'l chiziqlari. Mana svetoforlar, demak, mana svetoforlar transport vositalarini harakatlanish yo'nalishi. Endi hozir chorrahani nariyo tomonidan mana sizlarga harakatlanish tartibini ko'rsatib beraman. Bu yerda ham xuddi shunaqa svetoforlar qo'llanilgan. Hurmatli o'quvchilar, mana yo'naltirgichli svetofor harakatlanish tartibi, ishlash tartibi, ko'rsatilgan strelkalar, demak, svetofor strelkalar tushirilgan. Har bitta svetofor bittadan bo'lakka ta'sir qiladi. Demak, ikkita chap tomondagi svetofor chapga harakatlanishga, ikkita o'ng tomondagi, demak, o'ng to'g'riga o'ngga harakatlanishga. Svetofor yo'naltirgichlariga e'tibor beringlar. Hozir mana sizlarga yaqinroqdan ko'rsatma qilishga harakat qilib beraman. Mana yo'naltirgichli svetofor. Har bir yo'nalishga bittadan harakatlanish uchun mo'ljallangan svetofor bo'ladi. Mana yashil yonmoqda, demak, nima qilmoqda? Transport vositalarini haydovchilar to'g'riga harakatlanib ketishmoqda. Demak, bu chorrahadan yonidagi, demak, faqat chapga harakatlanish uchun ruxsat bergan. Lekin qayilib olishga, demak, taqiqlovchi belgi turibdi. Transport vositalarining harakatlanish tartiblari. Bemalol harakatlanib ketaverishadi. Chapga va to'g'ri yo'nalishda. Bilib oldinglarmi? Demak, har bitta svetofor bittadan bo'lakka ta'sir qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.